23 yılda 3599 nafar voyaga yetmaganlar jinoyat sodir etgani uchun ro'yxatga olingan. 5 yil davomida bu ko'rsatkich qariyb 4.4 barobarga oshdi. Bu o'tgan yilga nisbatan 15.6%ga, 2021 yilga nisbatan 40%ga ko'pdir. Yil davomida tovlamachilik 70%, bezorilik 60%, qasddan badanga og'ir shikast yetkazish 40%, nomusga tegish va odam o'ldirishga urinish esa 20%ga ko'paydi. Bu haqda statistika agentligi ma'lumot berdi. O'tgan yili jinoyat sodir etgan 3599 nafar voyaga yetmaganlarning 82.6% jinoiy javobgarlikka tortilgan. Ulardan 744 nafari 13-15 yosh, 2855 nafari 16-17 yoshlilardir. Qizlarning ulushi 8.7% tashkil etdi. Jinoyat sodir etgan voyaga yetmaganlarning eng ko'pi 700 nafar bilan Farg'ona viloyatida qayd etilgan. Eng past ko'rsatkich esa Jizzax viloyatida 54 kishi. Shuningdek, jinoyat sodir etgan voyaga yetmaganlar orasida giyohvandlik vositalarini ishlab chiqarish yoki sotish, o'limga olib kelmaydigan yo'l transport hodisalari, qalbaki pul yoki qimmatli qog'ozlarni tayyorlash yoki sotish kabi jinoyatlarni sodir etganlar ham bor. Eslatib o'tamiz, 20 fevral kuni o'tkazilgan yig'ilishda prezident voyaga yetmaganlarga ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatish markazlari ishini o'zgartirish zarurligini ko'rsatib o'tdi. Bu markazlarni tarbiyasi og'ir bolalarning muammolari bilan ishlash, ularni ijtimoiy hayotga moslashtirish bo'yicha kompleks ijtimoiy xizmat ko'rsatadigan maskanga aylantirish lozimligi qayd etildi. Mutasaddilarga bunday markazlarni hayot maktabi sifatida qayta tashkil etish topshirildi.